Demak, Zotova telekanalining yor-yor dastur ijodkorlari o'z faoliyatimizni boshladik. Eng kichkina qizingiz necha yoshda edi o'shanda? 4 yoshda edi. Mana bolalarni boqib, ushlab bilan ora bo'lgansiz-ku. Men shokka tushdim. Nima dedilar hozir? O'g'il tug'ib bersa hamma narsa unga qoladi. Qachon oxirgi marta borib ko'rdingiz? Kelishmovchilik bo'lib qoladi, borsan. 200 marta kelisha olmaganman xotinim bilan. 200 marta, lekin 53 yil yashaganman birga. Irim-zirimlarni qilganmiz, uylanayotganda. Ha, shuni qildik. O'g'irlab ketib. Yo'q, o'g'irlamiz. Yoshligingizda o'g'irlab kelgan ekansiz. Endi o'g'irlamayapsiz. Endi chiqmayapti-da. Abdumurat Kunarov, 58 yoshda, Jizzax viloyati Arnasoy tumanidan. Ayoli vafot etgan, 5 nafar qiz farzandi bor. Kasbi dehqon, qizlarining tavsiyasi bilan ko'rsatuvimizda ishtirok etmoqda. Mehribon va oqil ayol bilan turmush qurishni niyat qilmoqda. Oybek Xudoyberganov 37 yoshda, Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanidan. Ayoli ko'ngilsiz bo'lganligi sababli ajrashgan. Bir nafar 4 yoshli qiz farzandi bor. Hozirgi kunda foydali qazilmalar zavodida ishchi bo'lib xizmat qilmoqda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abdumurod aka, Jizzax viloyatining Arnasoy tumanidan keldingizmi? Jizzaxda ob-havo qanaqa? Ob-havo yaxshi. Juda zo'r, a? Juda zo'r. Nazarimda bir 7 gradusga farq qilsa kerak-a Toshkentdan. Farq qiladi, ha. Salqinmi? Salqinroq. Salqinroq bo'ladi? Ha, salqinroq bo'ladi. Ha, Arnasoy juda ham bir yaxshi tumanda. Harorati mutadil. Bir pasda o'zgaradigan, a? Suvga yaqin bo'lsa, yaqin. Aydarko'lga yaqin. Aydarko'lga yaqin, to'xtamurod aka, ha. Shan so'radim. Ha. Havası yaxşı. Balık tutadigan korxonalarning qurilishi bo'yapti deb bir paytda eshitgandim de. Shu Arnasoy bo'yidardi. Bo'layapti tamarish joylari, bo'layapti joyi balık tutadigan joy. Hammasi bo'layapti tamarish joyi. Korxonalarning aynaqangi davolish qurilgan bar joy-joyida tamarlar tamam. Shular bormi hozir qurilganmi? Ha, dam olib ketyapti barisi. Ha, yaxshi. Xo'p. O'zingiz ham balık iste'mol qilishni yaxshi ko'rasizmi? Juda yaxshi ko'raman, balık yaxshi. Endi menga to'g'risini ayting. Shu ayolingiz nima deydi, tirik bo'lgan chog'larida, hayot bo'lgan chog'larida ularni necha marotaba faqat o'zlarini, bolalar bilan emas, oilaviy emas, faqat o'zlarini olib borib, bir ikkalavilar o'tirib, mazza qilib, hangoma qilib, bu hayotni bir past balandliklarini unutib degandek bo'lganmi shunaqa vaziyatlar? Bo'lgan vaziyatlar. Baloye. Dam olib Aydarko'lga. Ha, yaxshi, qoyil unda. Ha, yaxshi. Aydarko'lni o'ziga olib bormi? O'zida. Boshqa joylarga ham borganmisiz? Ha, boshqa joylarga. Dam olishlarga. Masalan Samarqand sanatoriyalarga borganmiz, ziyoratlarga borganmiz, Nurota ziyoratlarga. Yaxshi, yaxshi. Endi dehqon ekansiz. Qaysi bir turi bilan shug'ullanasiz? Tarvuz qovun ekamiz, dala. Nima ekasiz? Tarvuz qovun. Tarvuz qovun ekasiz. Masalan, hozir endi sizdan so'rab olamiz deb gapni endi. O'zingiz bilasiz. Masalan, bizda Toshkentda ko'p joyda mana shu noyabr oyida, dekabr oyida ham qovun tarvuzni sotadigan joylar bor-da. Sizlarda ham bormi shunaqa joy? Bor, bor, saqlaydi. Qanaqa qilib asraysizlar shuni? Bir qovg'o deydi, bir qamishga o'xshagan. Ha. O'sha bilan ilib qo'yadi. Boylab ilib qo'yadi. Ha, boylab ilib qo'yadi. Qat keladi. Sherdaklar bor, sherdaklarga. Ha, Toshkentda asraydigan vaziyat ekanda, qamishga bog'lab, ha, bunda osib qo'yishadi. O'zimiz ham shunaqa yerto'laga osib qo'yiladi-da endi. Endi qovun yerga tegmay tursa, demak, chirimaydi. Chirmaslik kafolati ko'proq ekanda. Sichqon tegmaydi, o'sha shunday. Yaxshi. Biz sizni ataylab bir pastga chalg'itdik. Sabab kim? Sizlar kelganingizda to'lib turibdingiz. Va nima deydi? Juda ko'plab gaplaringizni boshlashni qaysidan boshlashni bilmasdan turgandingiz, agar adashmasam. To'g'rimi? To'g'ri. Abdumurod aka, keling ana endi bir pastgina o'zingizni mana bosib oldingiz. Hayotni bir chalg'itdik boshqa manzaralar bilan sizni. Endi bizga ayolingiz haqida gapiring, kim edilar ular? Qisqagina. Necha yil birga yashadingiz? 20 yil vatan qurdik. 20 yil. Farzandlar? Farzandlar 5ta qizim bor. O'g'li yo'qmi? O'g'li yo'q. Ha. Qizlar turmushga chiqqanmi? Ikkitasi chiqib ketdi, uchtasi bor. Uchtasi uyda. Uyda, uyda. Lekin qizlar mehribon bo'ladi-a? Ha, mehribon.
kichkinachasi bilan uydasiz endi? Kichkinasi. Kuyov qanday chiqdi? Abdumurod aka? Ular yaxshi bari. Yaqinda nevara to'ylar qildi. Bari yaxshi. Ha, yaxshi bari. Ichida eng yaxshisi bormi hech kimga aytmaymiz. Sekin ayting. Ay, hammasi yaxshi. Hamma birday ko'radi. Yo'q, endi uchalasi bilan birga turadilar-ku. Qanday qilib hozir bittasini yaxshi deydilar? Hammasi ko'rib turibdi-yu bizni. Atro qiz bilan turar ekanlar. Bildingiz? Uchta qiz bilan endi kuyovlar yo'q. Kiyola ikkita kiyola chiqmaydi. Endi chiqadi. Nasib qilsa. Yo'q, boshqalari ko'rib turibdi-yu sizni. Ha, ko'rib turibdi, ko'rdi. Ha, boshqa kiyolar qaynoq qilib bittasi yaxshilaysiz. Hammasi birdek teng ko'ramiz. Ikkitasini bari ikkita kiyovingiz bor hozir. Ikkitasini ham. Uchta qiz. Qizlar necha yoshga kirishdi? Qizlar. Uydagi qizlar. 19 yoshda, 21 yoshda. Aha. Kattasi 30 yoshda. Turmushga chiqmaganimi? Chiqmagan. 30 yoshda turmushga chiqmagan. Ko'ryapsizmi? Hali bu Jizzax viloyati Arnasoy tumanidagi bitta oila misolida azizlar. Xuddi mana shunaqangi misollar juda ko'plab viloyatlarda, juda ko'plab o'sha viloyatlarning tumanlarida, men aytaman doim chekka-chekka qishloqlarning bir burchagida qolib ketgan mana shunaqangi qizlar son sanoqsiz. Ishoning, lekin kelishmaydi. Abdurrahmon, o'zingiz bilan birga olib kelmadingizmi qizingizni? Uyga ham qaraydigan odam. Ya endi ikkita qizingiz bor ekan, 19 yashar, 17 yashar. 30 yashar rizobga urmadingizmi? Jur bolam deb. Amin opa, nazarimda Abdumurod akammi, xudo xohlasa niyatlari boshqacha. Ulug' Atoqtumurod aka, birinchi hozir uyning egasini, bitta aniqlab turib, keyin qizlarni uzatish bo'lsa kerak, a? 30 yashar qizingizga sovchilar kelganmi? Kelyapti, o'zlari saylab, endi yoshlarga o'zi biladi. Yaxshi. Yoshlarning o'zi biladi. Marhamat. Endi Abdumurod do'stim, ayolingiz o'tganiga necha yil bo'ldi hozir? 2008-yil o'tdi. Aprel oyi. 2008-yil aprel oyidan. Hozir necha yil bo'lgan bo'ladi? 16 yil bo'ldi. 16 yil bo'lyapti. 16 yildan nega uylanaman deb bir harakat qilib qo'ymadingiz? Qizlar men avora bo'lib. Eng kichkina qizingiz necha yoshda edi o'shanda? 4 yoshda edi. 4 yosh. Mana bolalarni boqib, ushlab bilan avora bo'lgansiz. Avora bo'lib, ish bilan olyapti. Uylanishni o'ylamagansiz. Endi baribir. Opa, baribir o'sha 4 yosh, 16 yosh bo'ladimi? O'shanda ham kallasiga kelgan bo'lib harakat qildi, to'g'risini aytish kerak-da, harakat qildi. Men bolalarimga qaratsamman, dehqonchilik bilan shug'ullansam, men o'zim qarab qolib ketdim degan fikr bo'lganmi? Harakat bo'ldi, bir xil joyga bordik. Yo, bir xil joyga bordik. Uni yiqmadim. Qizlari bor. Nikohla qilmaganmisiz ish qilib? Yo'q. Orada bo'lmaganmi? Yo, ochiq aytavering. Yo, to'g'risini aytganmiz. Ha. Qizlari bor deb tegmaydi. Qizlarni tarbiya qilishda qizlari bor deb tegmaydi bizlar. Qizlar bor deb tegishmabdi. Onangiz yordam berdilarmi boqishda? Yo'q, endi o'zimiz o'zimizga yetvalaylik, baraka topdilar. Shu savolni tegib yetvalaylik. Marhamat, to'xtamir aka, xo'sh, xo'sh. Endi sizni gapingiz bo'yicha-da, do'stim. Qizlari bor deb tegmabdi. Endi hozir qizingiz yo'qmi bu tegadigan bo'lsa? Bular endi tayyor bo'lib turib, turmushga chiqib ketadi, o'zim qolaman, bir o'zim harakat qilyapman endi. Ha, avvaliga endi shuni o'ylagandim. Qizlarni qaraymiz deydi, hozir o'ziga o'zi. Nima deydi? O'zini o'zi eplab ketdi qizlar hammasi. Ishlab o'qib. Paytda 4 yashar, 7 yashar, 10 yashar bo'lgan qizlar. O'sha paytda zaril bo'lgan deyman. Ha, ayni o'sha paytda ayol zaril bo'lgan. Yo, lekin to'xtamurod aka, ayol mana bu paytda kerak, bu yoqda kerakmas degan gap bilmadim. Men bor uzr so'rayman, ustozimday insonsiz. Menimcha ayolchi hamma kuningizda kerak, to'xtamurod aka. Aynan, lekin siz aytganingizdek, o'sha paytda juda ham endi kerak. O'sha paytda zaril. Ha, zaril. Endi uning uchun farzandga mehribon inson bo'lish kerak edi ayol. Endi hozirgi bolalarni-chi, fikrimini ham ish qilib bilsangiz-chi, to'polondan chiqarib yuboradigan bo'lib qoldi. To'g'ri, to'g'ri. Ertaga bu bolalar 16, 17, 20 ga kirgandan keyin bittasiga uylansa, bitta bitta gap qochib qolsa, nima meni katta qilib qo'yibsanmi desa nima deydi? Tamam. Sen nima deydi menga gapirasan deydi. Meni katta qilgan onam deydi, o'tib ketdi deb. Mana shunaqangi shartdagi qizlar bor, to'xtamurod aka, to'g'ri aytyapsiz. To'g'ri. To'g'ri. Lekin baribir Omir opa, men to'xtamurodga bitta gapga qo'shilmayman-da, shu o'tib ketgan onani kimdir kelib ataylab shu keladigan odam shular o'lsin demaydi-ku, o'lsin demaydi. Yo'q, shu Abdumurod akani ayoli o'lsin-u, kechirasiz. Mana shu o'rniga men borib yashay demaydi hech kim. Azizlar, bu narsani faqat to'g'ri qabul qilish kerak. To'g'ri qabul qilish kerak. Nimagadir shu narsaga hamisha ham to'g'ri qabul qilmaydi. Ayniqsa bizni o'zbek bolalarda shunaqangi bir oriyat borki, bilmadim uni oriyat deyish mumkinmi yoki ichidagi bir onasiga bo'lgan o'sha mehr muhabbatini kuchli bir ramzi rashk deyish mumkinmi, bilmayman. Ona nisbatan. Yo'q, ota tirik-ku, Atoqtumurod aka.
Ana kulib turibdilar-ku, boshdan o'tgan qoshdan o'tmaydi. Menimcha uy yumushlari uchun shunchaki bitta xotin kerak bo'lib, uyni xizmatkori deb qabul qiladigan erkaklar bo'lishi mumkin. Va yana o'ylanishi mumkin. Bolalarimning onasi, yana bo'lishi mumkin. Ro'zg'orimni sarishtagi farishtasi va o'zimni ko'nglimni erkasi. Farishtasi. Bo'lishi mumkinmi? Mumkin to'xtamirdi aka, mumkin. Hammasi bo'lishi mumkin. Endi sizga qanaqasi kerak hozir? Ayolingizni yaxshi ko'rgansiz, ha? Bir-biringizni juda sevib yashagansizlar. 5ta qiz tug'sa ham bir marta yuziga solmagansiz. Sen aybdorsan demagansiz. Ayb hech qachon ayollarda bo'lmasa ham bir xil erkaklar ayblaydi. To'g'ri. Endi qanday insonni kutasiz hozir? Qanday bo'lmasa shu joyim deydigan ayol kerakda. Uyga sarishda, arishda mehmon kutsa, shularga mehmon ko'p keladimi uyga? Mehmon kelib turadi endi baribir. Mehmon kutib o'zini joy-joyiga qo'yib uyim joyim deydigan ayol kerakda. Abdumurod do'stim, men har doim beradim tush savolim bordi. Masalan, siz yashaydigan joyda qarindoshlar bormi, qo'ni-qo'shnilar? Bor, bor. Ko'pmi, kammi? Ko'p, ko'p. Rayonmi? Qishloqmi? Turadigan joyingiz? Mahalla. Mahalla yashang. Qarindoshlaringiz ham bor-a? Aka-ukalar. Aka-ukalar bormi? Aka-ukalar uzoqda turadi-yu, og'ayim bo'lgan. Bormi? Ha, bor. Birontasi mana shu ayolingiz o'tgandan keyin Abdumurod mana biz tarafda bitta beva ayol bor, juda yaxshi ayol, yolg'iz yashaydi yoki bolasini turmushga bergan, qizini uzatgan, o'g'lini uylantirgan, o'zi juda senga teng deb birontasi gapirgan odamni eslaysiz. Olib borgan ham, olib borgan, ko'rsatdi ham, qizlar ko'rmadi, ayollar, ayol qizi bor ekan deb tegmadi. Sizning qizlaringiz ko'rmadi? Yo'q, bizning qizlar tegdi, u buni tegmadi, o'zlari tegmadi. Qizlari bor, nima qilaman uni cho'risi bo'lib dedi. Tushunarli, mayli. Abdumurod aka, demak, Jizzaxdagilar agar mabodo shunaqa deb qizingizni bahona qilishgan bo'lsa, yaratgan sizni o'zingizni albatta shunchaki yolg'iz yashashga qo'ymasa kerak, a? Umrbod Abdumurod aka, chunki bizning dasturimizning asosiy vazifasi ham shundan iborat. Yolg'izlikka chek qo'yish va har doim o'sha gapni takrorlashdan biz charchamaymiz azizlar. Yolg'izlik bu Allohga xos. Biz esa bandalar hamisha o'z juftimiz bilan yashashimiz kerak, shart va zarur. Abdumurod aka bo'lmasam Jizzaxdan bo'lish shart emas. Qanchalik Qayer bo'lsa, farqi yo'q. Qayerlik bo'lishdan qat'i nazar, sizga umr mana shu yo'lingizdagi navbatdagi bir hamroh bo'lib kelsa, shunday. Bo'ldi. Endi muhabbatda betta 3ta qiz uzatib borsalar, uyda 2 o'zlar qolarlar-da. Ha. O'sha keladigan ayollar endi o'ylaydi. 3ta qiz, men 30 yoshdan ketadi, 19 yoshdan bu 16 yoshdan uzatiradi. Bitta o'z qolasiz, er-xotin yashaysizlar bu yerda. Bugun nasib qilganki, bugun mana studiyaga keldik. Ilgari 2 yil oldin kiramay ketganmiz. 2 yildan beri kira olmay yurgan. 2 yildan beri Zo'rtiba telekanalini eshigini tagida sarson bo'lgan Kunarov Abdumurod aka mana bugun nasib qildi, azizlar. 4 yil deganda qarang. 4-chi yilga o'tdi ko'rsatuvimiz mana 23 noyabrda roppa-rosa 3 yoshga to'ldik va 4-chi yilga qarab ketdik. Xo'sh, mayli, muborak bo'lsin kelganingiz ilohim, yaxshi bo'lsin va yaxshilikka ketsin. O'z ayollardagi qaysi xususiyatni yaxshi ko'rasiz, Abdumurod aka? Hamma xususiyatni yaxshi ko'raman ayollarda. Ya? Baqirib chaqirib tursa ham? Nina Zaharovna bo'lsa ham? Baqirgan shuncha yaxshi ko'rmaymiz baqirgan. Ana shuni aytingda. Shirin so'zli. To'xta bir aka. Bittasi kesading boshiga yong'oq chaqadigan hammasini yaxshi ko'ramiz deb hurmat qilasiz-a? Hurmat qilamiz. Lekin baribir yaxshi ko'radiganingiz. Vali cho'mich-cho'michni ham kallangizga soppasa. Bunlar uchramaydi. Yaxshi uchraydi. Yaxshi. Ko'rdingizmi? Siz nimaga motivatsiyalarni tushirasiz? To'xta bir aka. Yo'q, endi mavoda. Niyat qolsin, niyat qolsin. Mavoda bo'lmasin. Ya, uni ham yomoni yomon. Yomoni uchramaydi, u to'g'rilab beradi. Ana. Mayli. Yomonini ham yaxshilab olaman deng. Albatta, albatta. Uy joy hamma narsa tayyor. Joyda. Uy joy bor. Bo'ldi qissa. Merosning hammasi o'shaga qoladi. Ana bo'lmasam. To'g'ri, birda o'xshamas. Bag'ishlaymiz ana. Qayr, qayr. 30 yoshda, 30 yoshgacha bo'ldi. Men shokka tushdim. Nima dedilar hozir? O'g'il tug'ibersa hamma narsa unga qoladi. Ha, ha. To'g'ri eshitdim. O'g'li bilan kesach. O'g'liman kesa ham olaveramiz. Qandoq bo'lsin o'g'li? Bo'ldi. Qandoq bo'lsa farqi yo'q. Yana dal shu
Farzat doğada kanı gerek. Hayır. Hayır. Tiş berken rızık bırak deydi. 40 yaş geçe geldi. Ana martlik azizler. 40 yaş geçe geldi. Demek 35-40 yaş atrafta da. Azizler demek ekraningizde siz Kunarov Abdumurat akkanı kor yapsız 58 yaşdalar. Jizzax viloyati Arnasoy tumanidan kelganlar, bularni aytishlariga qaraganda, keladigan ayol agar mabodo o'g'il tug'ib beradigan bo'lsa, barcha meros o'shanga qolar ekan va hattoki agarda o'g'li bo'lsa ham mayli deyaptilar. Bunaqasi bo'lmagan, yo bo'lganmidi? Yo qizlar talashmasmikan deyman-da. Doktor aka, bunaqasi bo'lmagan. Hozir eshitib turibdi qizlaringiz. Yo, talashmay, qizlarim aytgan o'zi hammasini. Sizlar o'zi aytgan ekan shunaqa deb. Qizlar o'zi aytdi shunaqa. Ha, otajon, uylansangiz o'g'il tug'ib bersa, hamma narsa o'changa. Ana bo'lmasam qizlar. Yaxshi. Tilayim qizlari qo'shgandan qo'sha qarisin. Hammasi chiqib ketadi-da. Hammasi joyiga ketadi. Agar yo'q, dada meni joyim kichkinalik qilib qoldi desam, bu odamning joyi menimcha 2 sotuvlik joy emas. Ana joyi hozir katta bo'lishi kerak. Bir kamida 20 sotuv, 25 sotuv bo'ladi. 16 sotuv. Bu yana. Ana. Abdumurodjon, endi Xudodan tilay. Xudoya xudovanda shu qizlaringizni uzatishda sizga hamroq bo'ladigan, yoningizda turadigan, sizni tushunibdi qizlar. Ota, mayli uylaning, o'g'il tug'ib bersa hamma narsa shunga debdi. Endi siz Xudodan so'rang, qizlaringizni tushunadigan, turmushga beradigan, yoningizda turadigan qizlaringiz turmushga chiqqandan keyin erlari bilan yetaklashib kelsa, onani o'rnini bosish qiyin, lekin onaday bo'lib kutib olishga xos xususiyatga ega ayol kesin. To'g'ri jazoman opa, to'g'ri. To'g'rimi? Qizlarim o'zi boring dada, yaxshi, yaxshi bir. Rahmat qizlaringizga. Onab keng bizga. Rahmat, sog' bo'lsin. To'ylarimizni o'tkazing, bila, mana shu onaning o'rni ona bo'lib tursin deb. Xudoya baxtli ochilsin. Mana shu uydagi 3 ta qizingiz ismini ayting. Nodira, Malika, Shahnoza. Nodira, Malika va Shahnoza xonlar. Sizlarga ming rahmat. Otangizni bugun tushunib Zotova telekanali Yoriyon dasturiga boring otajon, o'ylaning va o'zingizga bugungi kunda umr yo'ldoshini olib keling. U ham bizga onamiz o'rnida yana onalik qilsin deb tushunganingiz uchun sizga ming rahmat. Sovchilarni kutib olsin endi. Albatta, albatta. Yaxshi. Ona bo'lib. Men hozir bilan gapirgan gapiga bitta izoh berib qo'yaman sizga. Ko'nglingiz xotirjam bo'lishi uchun. Ana. Siz bilan bizni butun O'zbekiston ko'rib turibdi, boshqa respublika ham ko'rib turibdi hozir. Endi shunaqangi bir ajoyib ayollar borki, bitta bolasi bor, mana yana bitta o'g'li, bitta qizi bor, kichkina bo'lsa ham-da mayli, bilmayman endi, qorong'i gap. Yana bitta o'g'li bordi, masalan, turmushga chiqish kerak. U balkim Sirdaryoni bu yoq tomonida turadimi, Jizzaxni ari yoq tomonida turadimi, Samarqandni yo'lida turadimi? Nayim boshqa rayonda turadim. Sizni telefon nomeringizni bersangiz, telefon e'lon qilinsa, bu ko'rsatuvdan keyin sizga telefon qilish boshlanadi. Ana shunda qatta ko'rishamiz, minutda ko'rishamiz deb turib ko'rishib, xuddi siz o'z istagan ayol sizni ko'rib turib bilyapti-ku, kimligini biladi ular ham. Siz bilan uchrashsa baxtsiz ochilib ketishi hech gap emas. Albatta. Demak azizlar, eslatib o'taman, Kunarov Abdumurat 58 yoshdalar, Jizzax viloyati Arnasoy tumanidan kelganlar. Ayollari vafot etgan, o'zlarining kasblari dehqonchilik ekan. Telefon raqamlarini eslatib o'taman. 94 raqam bilan boshlanadigan 195-70-65 bu Kunarov Abdumurat akaning telefonlari. Eslatib o'taman, ularni 5 ta qizlari bor, o'g'illari yo'q. Ayni damda 19-21-30 yoshli Nodiraxon, Malikaxon va Shahnozaxonlar bugungi kunda otalarini Yoriyon dasturiga o'zlari chin dildan baxt tilab jo'natishgan. Baraka topishsin qizlarga. Baxt tilab biz keyingi kuyovlikka nomzodimiz bilan gaplashamiz. Oybekjon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kasbingiz ishchi deb yozishibdi. Endi ishchini ham turli xil sohalar bor. Nima ish qilasiz? Mega karyerda zavodda ishlayman. Ishchisiz o'sha yerda. Zavod yurgizamiz-da, qarab. Xo'p, nima ish qilasiz? Nima ish masalan? Tosh maydalaymiz, tosh chiqaramiz. Tosh chaqab. Ha, tushundim. Lekin shu ishlaysiz. Oyligi yaxshimi? Oyligi zo'r. Doim barakasini bersin. Barakasini bersin. Aliment to'laysiz? Yo'q. Nega? Endi sabablari bor. Yo, ayolingiz voz kechdimi? Shunaqa bo'lsa kerak. Ay, yaxshi. Qizmi o'g'ilmi? Qizmi-da? Necha yoshda? Hozirmi? 4 da, yaqinda 5 ga to'ladi. Qachon oxirgi marta borib ko'rdingiz? Hammi? Ha. Ko'rmagan.
endi kelishmoqchilik bo'lib qoladi, borsan. Shunga. Demak, ko'rmagansiz. Ko'rib turaman uncha-muncha. Hozir ancha bo'lib ketdi-da, to'g'risini aytaman. Ismi nima qizingizni? Ismimi Odina. Odina? Oybekjon, o'sha juda ko'p biz chuqurlashmaymiz, lekin asosiy joyini menga ayting. Nima bo'lgan kelishmovchilikdagi eng bo'ldi endi tamom yashash mumkin emas degan joyi? Nimada? Unisini bilmadim endi nimadan. Yo, qancha yashadingiz birga? Necha yil yashadingiz, necha oy yashadingiz? Qancha yashadingiz? Qancha yashadingiz? Qancha, bir yilmi, ikki yilmi? Bilmadim deydimi? Mana qara, o'g'lim. Lekin muammo gap gapirishni o'rganmagan. Unisini bilmadim degani, nima qo'shningni o'g'iridan so'rayman, nima bo'lgan bo'ladi deb. O'zing bilmasang. Yo'q. O'zing bilasan, aytgan kelyapti. Bittasini ayting, mana shunaqangi sabab. Yo'q, masalan, umumiy qilib ayting, umumiy. Bo'ldi, biz keyingi suhbatdoshni chaqiramiz. Yo'q, keyin qanaq qilib, necha oymi, necha yilmi yashadingiz? 2 yilda. 2 yil. 3 yil. 3 yil yashabsiz, ha? 3 yil ichida farzandingiz 2 yoshga to'lgan. 3 yil, 3 yil yashab ham, bitta qiz ko'rgansiz, tamom, ha? Asosiy sababmi ajralishingizni? Asosiy sabab kelishmadi, kelamiz. Yulduzimizga to'g'ri kelmadimi, shunaqa dedi. Yax. 3 yil to'g'ri keldi-yu, keyin to'g'ri kelmadi. Zaksdan o'tganmisizlar? Ha. Ajraldingizmi qonuniy? Qonuniy ajrashganmiz. Ajralgansiz, ha? Mayda, haqiqatda biz hozir so'rayotgan savolga sen g'alati mana qilmagin. Bizga kerak emas bu savol javobing. Umuman ertaga mana hozir ko'rib turganlardan oyday chiroyli yigit ekansan. Voy, men bizga men bobaga o'tirgan ayolga bilish kerakmi san to'ringni bir narsa? Yo, bilish kerak, bilish. Bilish kerak-da. Bu bochkaga o'xshagan odam ekan, nima qilaman deb duvaradi-da, hech narsani bilmasa. O'shaning uchun so'ralyapti. Shu eshitsa, shu narsasi o'shanga hazm bo'lsa, senga telefon qilib gaplashishi mumkin. Agar ey, o'sha narsani menga ham qilsinmi kerak bor deb qolishi ham mumkin. Bir xilla yetadi, onam bilan kelishmadi. Ha, onam bilan kelishmadi, otam bilan kelishmadi deydi. Men sinmadi mani deydi. Shunaqa sabablar bo'ladi-da. Sizda mana biz aniq bilmayapmiz. Ya, mana ko'pchilikda bitta gapdi, ayrim sabablarga ko'ra. Bu nima sabab? Kelisha olmadik. Qanaqa ko'chada kelishsan, konduktor bilan kelishsan, 5 tanga berib bilet olishga. Nega uyda kelisha olmaysan? Mumkin emas bunaqa kelishmaslik. Oybekjon, odam havas qilib, niyat qilib, qancha pul sarflab, kelin qidirib, sovchilikka yurib, ota-onangiz qiynalib, ezilib, uyga to'y qiladi. To'y qilganda baxtlisiz. Yashab turibsiz, baxtlisiz. Bola tug'ildi, baxtlisiz. Bola 2 yoshga to'ldi, baxtsizsiz. Nima sababdan baxtsizsiz? Nima bo'ldiki siz, bo'ldi. Bolamni yetim qilsam ham qilaman, sen bilan yashamayman dedingiz. Mana shu sabab kerak-da bizga. Unda aybmi, sizda aybmi? Chunki 91-takiz xos to'g'ri aytdi, keladigan ayol, sizga telefon qiladigan ayol, bu nima sababdan ajragan ekan? Birinchi savol shu bo'ladi. Men bir xilda aytaman, borib birinchi xotindan so'ranglar, nimaga ajraldi? Kelisha olmaganmiz-da. Bu nimani kelisha olmaysiz? Men opa. 200 marta kelisha olmaganman xotinim bilan. 200 marta, lekin 53 yil yashaganman birga. Sanaganmi deysiz, to'xtamir aka? Mayli. Yo, umumiy sonda aytyaptilar, lekin qarang. Bu yorug' olamda hech kim inson zotiki bor, to ikkita juft bir-birini tushunib, dunyosini tushunib, hamma narsa yo'lga tushib ketguncha ancha vaqt kerak. Nima deb o'ylaysiz? Bitta sizmi kelishmagan? Asosiy bitta fikrni aytmasangiz, biz keyingi suhbatga o'ta olmaymiz. Asosiy sabab. Ajrashni asosiy sababi nimada? Ishdan kech kelardi. Ishdan kech kelardi. Ana bir. Xo'p, ishdan kech kelardi. Yo'q, qilardi-yu. Ha. Ishdan kech kelardi. Kech pishardi. Kech kelardi. Oshiraverardi. Sababi? Sabab bilmadim. A, so'ramadingizmi? Ishi ko'pdir. Endi ish ko'p bo'lsa o'zini ishiydi-da, u o'zini shaxsiy ishiydi. Ya, u shaxsiy ishi nima, ro'zg'orga uni foydasi tegmasmidi? Yo, chevarida, tikuvchida. Ha. Hop, bugun qoldirib yetib yetishsang bo'lmaydi, men ham yo'qdir dedi. Kech kelardi degani bitirib berishim kerak deydi-da. A, yetib berish kerak edi. Bitirib berish kerak. O'shanga qarab olish kerak-ku, o'ziga qarab odam.
Ya juda katta. Ve bitti şu mu? Ayıp. Ne? Şunda oyog'iz bilan tepib olgan ekansiz, uka? Oylingizga ro'zg'or qilyapti o'shanda. Chevar kelinni odamlar qidirib yuradi. Qidirib yuradi. Keyin ishi uchun kech qolar ekan. Shu qo'yni ham topshira qo'y, mas'uliyatli inson ekan. Mas'uliyatli. Yo, mas'uliyatli bo'lsa sal olish kerak, o'ziga qarab. Yo, mayli, to'g'ri aytyapti. Bitta tomonni men ma'qullayman, baqollayman. Masalan, qachonki ayol nima ish qilishdan qat'i nazar, oila. Uydagi hamma narsani, oiladagi hamma sharoitni qilib ketish kerak. Masalan, kech keladigan ayollar, men aniq bilaman. Bizda polifabrikat deydi. Hamma ovqatini tayyorlab, muzlatgichga tiqib ketadi. Va kelgandan keyin bir pasta pishirib oladi. Chala yarim pishirib, qo'yib qo'yib ketadi. Muzlatgichga kelgandan keyin bir pasta pishadi u. Lekin ayrimlari bor. To'xtamurod aka, Omin opa. Kelgandan keyin pishiradi, na go'sht pishadi, a? Na bir ovqatda ta'm bor, maza bor. Bu esa erkaklarga yoqmaydi. Shunaqa bo'lganmi? Ish, ish. 9'dan 6 gacha. Doğru mu? 8 geçe bu sana. 8 geçe. Bu arayın 8'dan mı keşke kolar mıydı? Ha, ya onu da bulmaktı da indi. Ben 11-12 geçe köyüne etki almadı iş anası da. Şuna kayıklardın. Yok ya. Mayla indi siz gapir yapsız biz işte yapmış. Ki, belki rostlar, belki yolgandır. Bu sizde o zizdeki hakikatiyiz. Ben hemen şey ettim. Tangan'ın ikinci tamamı var. Biz sizini tingladik. Agar da hayotingizning manzarasi ikkinchi tomoni tangani boshqacha bo'lsa, u ham sizni o'zingizga havola. Chunki sizni taniydigan, o'sha yuqori chirchiqda dedingiz-a, yuqori chirchiqdagilar sizni yaxshi bilishadi. Va yor-yor dasturini ayni damda butun dunyo ko'ryapti. Shuning uchun ham bugun rost gapirdingizmi, yolg'on gapirib to'xtamurod aka bilan Omin opam va meni chalg'itib ketdingizmi, o'zingiz bilasiz. Faqat siz endi bizga ayting. Hozirgi paytda aniq ajrashgansiz-a? Aniq. Necha yil bo'ldi? 4 yil deyapsizmi? 3 yil bo'ldi deyapsizmi? 4 yilcha bo'lib qoldi. Ajraganingizgami? 4 yil bo'libdi. 3 yil yashadingiz-a? 7 yil bo'libdi-da turmush qurganingizga. 30 yoshimda uylanganman-da. Misol uchun yashab ketish mumkin bo'lsa, o'sha ayol bilan gaplashganingizda, bolamiz yetim qolmasin, oydagina qizimiz bor deb gapirib ham ko'rdingizmi? Qilmagan ishim qolmadi, xullas. Qolmadimi? Endi shu yetilgan ekan deb bo'ldi endi bu yoqqa chidamayman dedingiz-a. Turmushga chiqib ketdimi ayol? Xabarim yo'q. Xabaringiz yo'q. Boladan ham xabar olmaysiz. Yancha bo'ldi, xabar olmayapman. Qachon olasiz endi xabar? Aliment to'lamasangiz. Mart ayol ekan, kerak emas menga sani alimenting debdi. Endi tikuvchi bo'lganda yaxshi topadi. Faqat bitta savol, Oybek. Endi keling, biz butunlay o'sha ayol bilan o'tgan kunlaringizni shundoq ikkita chiziqni chizib tamom qilmaylik-da. Yaxshi kunlaringiz bo'lganmi ukajon? Har kuni yaxshi kunlarimiz. Mashalloh. Lekin motivatsiyasi bu bilan menga yoqyapti. Yoqdi. Lekin oilada ajrab ketganim menga yoqmadi. Oilada ajralgani lekin endi yoqmayapti. Agar bitta kech keldi deb ajrash. Ozgina chidab bergandachi balkim o'tib ketardi-da shu narsalar. O'zim o'ylayapsizmi shunaqa deb? Ozgina sabr qilsam balkim o'tib ketardi-da. Men yetim qilib qo'ydim. Men masalan sabr qilganman. Ana shu bilan. Ayolining ishxonasining orasi qancha bo'lgan? 20 kilometr. 20 kilometr. 20 kilometr ancha uzoq. Nima transport yuradi u yoqqa? Taksi. Taksi? Ehe. Taksiga ancha pul ketar. 1 soatlarda ham kelishi. Arzon yuradi mashinalar. Xo'p, mayli endi baribir 10 ming bormi? 10 ming bormi? Shu paytdami? 10 mingga bormasdi. Borib kelish 10 ming bo'lib qolardi. Xo'p, mana borish kelish 10 ming bo'lganda 30 kun hisoblang uka. 300 ming bo'ladi. Ha, ana. Yo, men agar bu Oybekning o'rnida bo'lganimda borib olib kelardim kechqurun 10 da. Mashinangiz bo'lsa. Mashinasiz bo'lsa ham olib kelardim. Borib ishxonasida nima qilyapsan deb xabaromni olib kelardingiz. Yo'q, mana ne juda kelasan bugun 10 da. Bo'pti, men boraman 10 da deb. Balki 8 da kelib qolardi o'shanda. Xo'p, savol yana Oybekjon, oilani qurilishda asosiy sabab sovchilik orqali bo'lganmi yoki siz yaxshi ko'rib olgansiz u ajrashib ketdinglarmi, nima bo'ldi? O'zim yaxshi ko'rib olganman. Ana. Ey xudo. Endi nima deydi? Sevgini ham shu ko'zi ko'r ekanmi, nima balo? O'zing qilgan oshni aylanib ham o'rgilib ham ichirmabsan-da. Rasa 3 yil ichdik, bo'lmadi. Yo, bitta statistikani eshitganmisiz, Omin opa? Doktor Murod aka, balkim siz ham endi hayotiy tajribangizdan eshitgansiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, yaxshi ko'rishib, sevishib, 3 yil, 4 yil bir-birini sinashib turmush qurganlar ko'p ajrashib ketayotgan ekan. Lekin sovchilik bilan turmush qurib yoki uchrashuvga chiqib
Endi baribir endi shu. Turmush qursa, lekin yashab ketyapti. Demak, xulosa chiqarish o'zingizdan. Biz bilmadik. Biz sevgiga qarshi emasmiz azizlar. Muhabbatga qarshi emasmiz. Lekin mana shu jihatlariga ham e'tibor berishni nazaringizdan chiqarmasangiz bo'lgani. Sabab kim? Nazarimda shu 3-4 yil birga sinashib yurgan insonlar deyarli uni hamma xislatini o'rganib olib, o'qilgan kitob bo'lib qoladi. Onangiz so'z bormilar? Ota ham bor, ona ham bor. Ota ham bor, ona ham bor. Uyda siz bilan uchalaringlar yashaysizlar. Ey, ukajonim. Hozir necha yoshda ular? Kamida bir 70? Ha? 75. 70. 70 ha, ota-onangiz. O'shalarga osonmi deysiz? Har kuni Xudodan so'raydi, to'xtamir tukamir opa. Ilohim deydi, shu tezroq Oybekjonimning boshi ikkita bo'lsin-u deydi. Biza mana shu bandalikni bajo keltirayotgan chog'da shu bolam ilohim bitta o'zi yolg'iz qolmasin deydi. Bilasizmi shuni? A? Bilaman. Qani marhamat, kameraga qarab hali Xudo xolasa tez kulayishda baxtli bo'laman onajon. Otajon deb bitta gapiringchi. Otajon, onajon, Xudo xolasa yangi yilgacha yangi kelin olib boramiz. Ye, ana. Yaxshi, yangi yilga ekan. Yangi yilgacha. Xudo xolasa. Qoyil, motivatsiyani qarang, ishonchni qarang. Niyatni qarang deydi. Bo'ladi. Bo'lsin. Niyat yaxshi bo'lsa bo'ladi. Bo'lsin. Qizi bo'lsa ham olaman. Qizi bo'lsa. Qizi bo'lsa ham olasiz, a? Ana. O'g'li bo'lsa-chi? Bo'laveradi. Topishdimi qarindosh urug'laringiz? Yo'q. 3 yil ichida. Har kim o'zi bilan o'zi avoradi. Ana. U birinchi ayolingizga o'xshata olmaysiz. Yo'q, yo'q. Hasrat daftarlari ochilyapti. Omina opa, hamma o'zi bilan shunaqa bir qo'shiq bor edi. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Eshitgansiz-a? Haqiqatan ham shunday. Aslida hayotning manzarasi mana shu tomoni eng qalbni o'yadigan va yor-yo dasturi nimaga kerak degan savolga, so'roqqa juda katta bir motivatsiya bilan javob beradi. Jizzaxdan mana bu inson kelib o'tiribdi-la, mana Chirchiqdan, yuqori Chirchiqdan Oybekjon kelib o'tiribdi mana. Kerakmi yor-yor dasturi? Kerak. Ana, topiladi Oybekjon sizga ham. Millatimizda, vatanimizda oila qurish uchun tadoriklash bu hech qachon yomon narsa bo'lmagan. Nimadir demoqchisiz? Bu ilgari 20-30 yil oldin yaxshilik qiladigan odamlarni bo'sh payti bo'lardi yaxshilik qilish uchun. Ha. Bo'sh payti bo'lardi-da, kimgadir sovchilikka borishganmi yoki kimgadir shu yaxshilik qilaman deb yordam beraman. Hozir yaxshilik qilaman deydiganlar bor, ularning umuman o'zini uyi uchun ham vaqti yo'q. O'zini uyi uchun ham vaqt topolmayapti. O'shaning uchun har kim o'zi uchun harakat qiladigan davr kelib qoldimikan? O'zing uchun o'lyapdim. Xo'p, suhbatni tugatamiz. Oybekjon. Yaxshilik qilayotganlar ham bor ozgina. Yaxshilik qilayotganlar. Shonani xo'jayin yuvardi. Mani bu yoqqa chiqib ko'r, yuraverasan shunaqa. Xo'jayin yuvardi. Borib kel, yuraverasan mana shunaqa yolg'iz deb. Ana. To'g'ri. Ot Sardor. Ana, Sardorbek. Shunaqangi boshliqlar ko'paysin. Har tomonlama oilasiga e'tibor beradigan mana shunaqangi Sardorjonga o'xshagan boshliqlar ko'paysin. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Biz esa Oybek Xudoyberganovni yana bir marotaba ekraningizda ko'rayotganligingizni ta'kidlab o'tamiz. 37 yoshdalar, Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanidan kelganlar. Ajrashganlar. Ta'kidlashlarga qaraganda bular 30 yoshlarda o'ylanadilar, bitta qizchalari bo'ladi. Bu vaqt mobaynida qizlari bilan ba'zida uchrashib turar ekanlar, lekin aytishlariga qaraganda juda yaxshi ahil yashagan oila ekanlar u, ammo faqat shu so'nggi kunlarda shu oila kelishmaganligi tufayli ajrashib ketishgan. Va sezdinglar-a, perba davlatlarim sizlar ham. O'zi bola pushaymon hozir. Qilgan ishidan o'zi pushaymon. Oilani chunki tarqatishda siz sababchi bo'lgansiz-a, Oybek. Nima bo'lsa kerak endi? Ana. Biroq farzandini ayblash gunoh. Yo, yo, bilasizmi? Sababi, masalan, ayolchi bilasizmi, qalbi singandan keyin o'sha xonadonda tura olmaydi. Lekin qalbi chilparchin bo'lgan ayollar ham bolasi uchun ba'zi yashaydi-da. Bunga ham bitta sabab bor. Erkak kishi keyin mana shuni qadrlab, mehr berish kerak. Yetarli darajada mehr bera olmagansiz, Oybekjon. Faqat mana shu narsa, mana shu holat keyingi ayolingizda bo'lmasin, xo'pmi? Davolasa bo'lmaydi. Kunarov Abdumurod 58 yoshda ekanlar. Jizzax viloyati Rasoy tumanidan kelibdilar. Dehqonchilik bilan shug'ullanar ekanlar. 94 raqam bilan boshlanadigan 195 70 65 bu ularni telefon raqamlari ekan. Va Oybek Xudoyberganovni ko'rayotganligingizni ta'kidlab o'taman. Ular 37 yoshdalar. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanidan kelganlar. Ajrashganlar.
Telefon raqamlari 97 raqam bilan boshlanadigan 4-0-7-28. Demak, 97-0-0-0-7-28. Buni ham o'sha korxonangizni sardori Sardorbek jo'natdilar. Menda yo'q hatto kunaqa raqam. Dasturimizni davom ettiramiz va biz yana bir kuyovlikka nomzodimiz chaqiramiz. Mamarayim Peshanboyev, 70 yoshda, Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanidan. 38 yil birga baxtli hayot kechirgan ayoli vafot etgan. Millati qozoq, 4 nafar qiz farzandi bor. O'zi yetimlikda o'sganligi uchun farzandi bor ayolga uylanishga tayyor. Mamarayim aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Hayotingizda nima bo'lgan? Qachon vafot etdilar? 10-yil yili 4 noyabr kuni bo'lgan. Millatingiz nima sizning? Qozoq. Ayolim Uyg'ur edi. Ayolingiz Uyg'ur edi. Aha. Necha yil yashadingiz? Shu 72 yili 11 oktyabrda uylanganman. Ha. Shundan 10 yili noyabrgacha yashadik. Davleniyada o'ldi. Almatida o'ldi. Qon bosimi. Qon bosimda davleniya, qon bosimi Almatida bozor qilarak shoqda o'ldi. Ha. Bolalardan nechta? 4 qiz bor. 3-tasi Qozog'istonda, 1-tasi oldimda 1 kilometr narida. 4 qizingiz bor. 4 qiz bor. O'g'il yo'q. Yo'q. 30 yilcha birga yashadingiz-da endi. 38 yil. 38 yil yashadingiz. Deyarli 40 yil. Salkam. Bolalar hammasidan qutulmadinglar? Qutulib, qutulganmiz. Hammasidan qutulganmiz. Xotiningiz bor-da. Lekin yaxshi yashagansiz. Ha, yaxshi yashagan. Yaxshi yashagansiz. Hech qiynamagansiz. Yo'q, yo'q. U siz unday bo'lmagan. Qizlar baxtlimi? Baxtli, bari yaxshi. Kuyovlar yaxshimi hammasi? Hammasi yaxshi. Ha, qizlaringiz bordimi sizni? Yo'q, o'zim keldim. Ha, ota uylaring deyishdimi shu? 3-tasi Olmaotada, Qozog'istonda 1-tasi bu yerda. Ota uylaring deyishdimi? Ha, deyishdi, deyishdi. De, rozi bo'lsa bo'ldi, de. Uy-joyingiz bor. Uy-joy bor. Ha. Qozog'cha irim-sirimlarni qilganmisiz uylanayotganda? Ha, shuni qildik. O'g'irlab ketib. Ya, o'g'irlaganmiz. Millati Uyg'ur bo'lgandan keyin uning otasi bilan onasi qarshi bo'lib qoladi deb qo'rqib urug'i qolamiz. O'zi saglasi bilan. Ha, o'zi rozi bo'ladi. O'zi rozi bo'ladi. Ha, endi tayyor bo'lib turgin, men seni olib qochib ketaman deysiz-da. Chopqa. Ay, mana Xudoga shukr, shuncha yil yashabsizlar. Yaxshi hayot kechiribsizlar, joylari jannatda bo'lsin. Endi qanaqa ayol bo'lsin deyapsiz endi? Men shu uyim joyim deydigan ayol. Uyim joyimi siz deysiz. Yo'q, men deyman, men topib daladan olib kelaman. Ul rasxodni o'qlatig'in. Yashash sharoitingizda uy joylar bemalolmi? Bemalol, 5 xonali uyim bor. 31 sotik agarotim bor. Oho, agarotni qaramaydimish qilib ayol. 20 litrlik sigirim bor. 20 litrli sigiriz? 20 litr sut beradigan sigir. Ha, yashang, shunaqa deng. Hozir mana endi shuni masalan shunday bir vaziyatlar bo'ladimi, Maryam aka? Yani şu için sana sigirge hem karaş gerek. Sigirge hem karaş gerek. Yok, agurut. Sakladık masa. Kazan tabağı hem yeterdi. Ha, yeterdi ha? Kazan tabağı hem yeterdi. Bu yüzge iş gerek mi yok, hayal gerek mi? Hayal gerek de bizge. Ben acayip anka, ben yerden, daladan tapıp kesem, o kişi buğaltır boluş gerek. Hayal izin ötkenden ki, kanca bir eva kaldı, neçi yıl? 13 yıl balı yaptım. 13 yıl. 13 yıl. 13 yılda bilemediz ha, hiç kimde. Nega uylanmadingiz? Endi chiqmasa nima deyman? Taxminan necha yoshar ayol bo'lsin endi sizga? Shu 50dan oshqani kerak. 50dan oshgan. Qizim o'zi 48 ga kelib qoldi. Ha, ya. Qizingizdan katta bo'lsin. Katta bo'lsin dedi. Qizlar ham aytdi, bizdan katta sal 1-2 yosh katta bo'lsin, opa deb, amma deb yuramiz dedi. Endi 50dan oshgan ayol sigirizni sog'ishga kuchi yetmay qolsa, ana 31 sotik joyini chopolmayman desa. Voy, uni tirdir. Endi bu yerda gapiryapman, uni til qildirmaymiz. Qildirmaysiz, ha, yaxshi. Mana aka, voy qarang. Yoshligingizda o'g'irlab kelgan ekansiz, gaplashib. Endi o'g'irlamayapsiz. Endi chiqmayapti-da, chiqsa olib kelar ekan. Ha, aka-ukalaringiz bormi? Amaki bor, bitta o'zim, bitta otadan. Bitta o'zizmisiz? Ana o'sha qiyinda. Bitta o'zim, bitta. Endi bola chaqasi bo'lmaslik kerakmi sizga? Yo'q, kichik bola chaqasi bo'lsa, bo'lmaydi. Ha? Bitta bo'lsa ham qizi bo'lsa mayli. Ikkita bo'lmaydimi? Ikkita bo'lsa ham bo'laveradi. Bola bo'lsa, ikkita bo'lsa ham, qiz bo'lsa mayli. O'g'il bola bo'lsa-chi? O'g'il bola bo'lsa ham mayli. Mayli. 10 yoshga 10 yoshga deyin bo'lsa bo'ldi. Ana qarang.
Mayli de bana ikkalasi bolasiga ham qarayman deyapdi. Bolasiga ham qarayman. Qoyilmandi ammo. Yo, qoyil, qoyil lekin. 5 vaqa. 5 haqiqatdan. Yo, men o'zim bulay aytsam, televizorga chiqqanguncha boshqacha bo'lib qolar ekan. 7 yillikda o'shganman. 6 oyligimda onamdan qolganman. Yetim qolgansiz. Yetim bo'lib. Yenam o'shirganda. Bu is. Aha. Shuman hayat keyin boshqacha bo'lib ketdi. O'shaning uchun yetim bo'lsa ham boshini yetim bo'lsa ham boshini sipayman dedim. Savob uchun. Barakatli, barakat topdi. Ba'zi aytishadiki, yetim bolalar kelajakda odam bo'ladimi? Ular insonni qadriga yetadimi? Ular boshdan mana shunaqangi og'ir kunlar yetgani uchun ham insonni qadriga yetishadi. Mana misol. Masalan, bunaqasi yor-yorda bo'lmagan. To'xtamar aka eslaysizmi? Omina qizchi. Masalan, shaxsan men eslamayman. Mayli, ikkita bolasi bo'lsa ham mayli, qizi bo'lsa ham mayli, o'g'il bo'lsa ham. Chunki keladiganlar bilasizmi nima deb keladi? Qizi deydi. Ikkita qiz bo'lsin deydi. Sabab desak, aytdi qizini uzatamiz deydi. Mol davlati o'shandan qolishi kerakda, tushundingizmi? Unga qolmaslik kerak, keladigan odamga emas. Vaholanki bu yorug' olamda hattoki biz bitta paypoqni olib keta olmaymiz. Bitta paypoqni olib keta olmaymiz. Hammasi qolib ketadi. Cho'nchaysiz ketamiz. Ha. Ko'ryapsiz. Buning uchun Mamarayam aka sizga tashakkur. Rahmat. Shu inson boshdan og'ir kunlarni kechirgani uchun ham ikkita bo'lsa ham yetim bolasini boshini silayman deyish bu faqat mardlik. 6 oylik qolgan ekan, faqat mardlik. Men aniq bilaman. Telefon quroqlari yoriladi, xudo xolisa albatta topiladi sizga. Va buni ham yaxshi gap gapirdilar. Abdumurod aka ham yaxshi gap gapirdi. Ha, mullajon. Voris bo'lib qoladi dedilar. O'sha meros hammasi unga qoladi dedilar. Mana. Mana bunaqangi bo'libdi. Azizlar, demak, ekraningizda Peshonboyev Mamarayam akani ko'ryapsiz. 70 yoshdalar, Quyi Chirchiq tumanidan kelganlar. Ayollari vafot etganiga 13 yil bo'libdi. 13 yildan beri yolg'iz yashaydilar. Ta'kidlashlarga qaraganda, ayni damda ular bir o'g'il, bir qizi bo'lsa ham qabul qilaman. Har ikkita bolani, yetim bolani boshini silayman. Va uni xudo xohlasa baxtli ayolga aylantiraman deb va'da beryaptilar. Menimcha hali uncha-muncha yosh odam ham bu va'dani bermaydi, lekin shu yoshda shu va'da berilyaptimi, demak bu juda katta mardlik. Nima ham derdik? Abdumurod aka, Oybekjon, Mamarayam aka, xush kelibsizlar yor-yor dasturiga. Mamarayam aka, Peshonboyevni telefonlarini qayerdan topamiz deganlar diqqatiga. 99 raqam bilan boshlanadigan 039 53 08 bu Mamarayam aka, Peshonboyevni telefon raqamlari, to'g'rimi? Biz esa sizlarni quruq jo'natmaymiz. Fabrilik kompaniyasi tomonidan taqdim etilgan sizlar uchun bir yillik jamlanmani sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, To'xtamurod aka, berishingiz mumkin bo'ladi. Qani, anov sizga. Rahmat. Nimaga o'chang? Anov sizga. Va albatta, Mamarayam aka, marhamat, mana sizga ham. Sağ bo'linglar, omon bo'linglar. Albatta hayotingizda yangilik bo'lsa, bizga telefon qilib albatta ogohlantirishni unutmanglar, iltimos sizlardan, xo'pmi? Rahmat, sağ bo'linglar. Mana telefonlarni e'lon qildik, sağ bo'linglar. Rahmat. Xo'p, sağ bo'linglar. Yor-yor dasturida ishtirok etishni istagan yoshlarni quyidagi Telegram messenjeriga murojaat qilishlarini so'raymiz. Shuningdek, 95 kodi bilan 580 78 78 va 95 kodi bilan 954 78 78 telefon raqamlari ham xizmatingizga shay. Azizlar, dasturimiz nihoyalab qoldi. Biz esa dastur so'ngida o'zimizni sizlarga aytadigan gaplarimiz bor albatta. Undan oldin esa men mamnuniyat bilan hamkorlarimizni eslatib o'taman. Qahramonlarimizga ajoyib sovg'alari bilan ularni ko'nglini shod etayotgan Fabrilik kompaniyasiga va albatta liboslarni taqdim etayotgan Volidam liboslar do'koniga yu ko'rinish uchun esa Beleza salon stilisti Umidaxonim Muhammadxo'jayevga minnatdorchilik bildiramiz. Va Umid opa, o'zingiz fikringiz va xayrlashamiz. To'xtamurod aka. Men bugungi kelgan 3ta erkakdan ham juda suyundim. Qizi bo'lsa ham, o'g'li bo'lsa ham mayli. Ha. Uylanaman degan martla keldi bugun. Doya Xudovonda bularni qo'ynini topadigan ayollar uchrasin. Bolasi bilan sarson bo'lib yurganlar bor. Bolangiz bilan oladigan
Bana mert yigitle bugün geldim. Ya cüze doğru gibi yapardız. Ben hem Bursan Bogancı'yım. Ben iki adamla eşitliği bir yapı. İçmeyen yapımızı eşitliydi. Çünkü şu farzandı bu şey ama oğlum de karıyım ben dediğim kendinden kem bir şey oldu. Kendinden kem, kemden kem. Lakin buna hangi insanlara şu mesela bir de iki de farzandı varla benim olan korkmazdan içeri barıp yaşasa eğer mihnetkeş bulsa eğer uyuyam. Mihnetkeş bulsa benim olan barıp kagam ömrünü çıralı otursa buladığım erkeklerken. Yana bitta narsa haqiqatda, baribir mana shu boradigan ayol endi ikkita bolasini yetaklab boryaptimi? U bilish kerak. Demak, men mehnat qilyapmanmi? Mana buni bolalarni uzatyapmanmi? Ha, mana bu boylikni mana bu qismi meniki bo'ladi degan ko'ngil xotirjamligi deydi-ku to'xtam aka. Bo'lish kerak-da. Azizlar, nima bo'lganda ham barchangizga ilohim ko'ngil pok bo'lsin, ruhimiz xotirjam bo'lsin. Tani canımız ise hamişe aman bolsun deyip sizler bilen kengi didarlaşıp kadar aman bolin deyip kalemiz. Hayat yolu murakkab çigal Gaha kaltız gahı da ravan Vakt berilmez hiç kimge tügel Takdir bizni sınaydı haran Hayat yolu murakkab çigal Gaha kaltız gahı da ravan Baxt berilmez hiç kimge tügel Takdir bizni sınaydı har on Ayra tuşar yol ham bazıda Aşkar bolar yaşırın sırlar Sevgi nafrat çarrahasıda Kesişadı tutar Takdirler